narxi yengilroq hovli so'raganlar uchun Barakion ko'chasida joylashgan eski shahar hududiga kiruvchi 1,5 sotixli kompaktni hovlini ko'rsatib o'tamiz. Kiraverish qismi kirganda chap qo'lda uchastkamizni nimasi hojatxonasi. To'g'ri, hovlini o'ziga chiqiladi. To'g'ri. Yuvinish xonasi, ichkarida alohida yuvinish xonasi qilib qo'yilgan, bu yerda suv isitgichlar ham bor ekan. Gaz, svet, suvdan muammo yo'q. Xo'p. Mana bu yerda podval qismi bor ekan. Podval ham anchagina katta ekan. Kelib o'zlaringiz ko'zlaringiz bilan guvohi bo'lasizlar. Bu yerda oshxona qismi alohida. 5 talik gaz plita o'rnatilgan, tepada bitta shkalada. Bu yerda mana xolodilnik jihozlari bor. Bu yoqqa birinchi xonasi hovlimizni. Bu xonadan keyingi xonaga o'tish mumkin. Keyingi xonasi anchagina kattaroq ekan. Umumiy 3ta xonadan iborat. Bu yoqda bitta xona, bu yoqda o'rtada bitta xona va bitta kattagina mehmonxonasi mavjud. Bu yoqda nimalar tapchan o'rnatgan ekanlar. Tepa qismlarda yopib shifr qilingan. Hovlimizni eng yaxshi jihati Buxorodagi hozirgi ishlab turgan Med institutga juda ham yaqin joyda joylashgan eski shahar hududida shunaygina olib Med institutda o'qiydiganlarga ijaraga bersalar desam bo'ladi. Med institut bilan o'rtasi g'ida 200-300 metrlar chiqadi. Zeleniy bozorchaga yaqin joyda. Zeleniy bozorchani ko'pchilik yaxshi biladi. O'shanga juda ham yaqin. Bu zal qismi. Zal anchagina katta va VSKP talochni bo'lgan ekan. Mana bu yoqdan keyingi o'rtadagi 3-chi xonaga o'tsa bo'ladi. Bu yoqda esa bitta kladovkachada joy qilib qo'ygan ekanlar. Deyarli barcha jihozlar qoladi. Olinadigan narsa agar olsalar, bir ikkita gilamlar bor, shularni oladilar dedilar. Qolgan jihozlari qoladi. Ko'rib tursizlar, televizor, xolodilnik, gaz plitalar, kuxonaga aylantirdilar mavjud. Zeleniy bozorchani aylantirib kelishlaringiz mumkin.